Musiqa inson ruhiyatining ajralmas qismi hisoblanib, musiqadan oziqa olgan har bir inson yuksak madaniyatli, sof qalb egasi, go'zallikni his eta oladigan kasbiga vataniga mehr muhabbatli bo'ladi. Musiqa va qo'shiq dilimizga bahra berib, qalbimizga quvonch baxsh etadi. Ana shunday musiqamizning kuy qo'shiqlarini mahorat bilan ijro etadigan yoshlarimiz orasida maktabimiz o'quvchisi Shirina Bono Salimovaning ham o'rni beqiyosdir. Bugungi konsertimizning sababchisi ham o'quvchimiz Shirina Bono Salimovadir. Assalomu alaykum, qadrli va aziz o'qituvchi, o'quvchilar va konsertimizning hurmatli mehmonlari. An'anaviy ijro va xonandalik bo'limining g'ijjak mutaxassisligi o'quvchisi Salim va Shirina Bono'ning konsert dasturiga xush kelibsiz. Shirina Bono Salimova Nayman mahalla fuqarolar yig'inidagi 28-sonli maktabning 8-sinfiga tahsil olishiga qaramay, musiqaga chin dildan qiziqqanligi sababli maktabimizdagi g'ijjak mutaxassisligi o'qituvchisi Rustam Hojiyevdan 2 yildan buyon san'at sirlarini o'rganib kelmoqda. U o'zining namunali xulqi, san'atga bo'lgan qiziqishi tufayli tez orada maktabimizga hurmat e'tiborga sazovor bo'ldi. Albatta, Shirina Bono'ning musiqaga bo'lgan qiziqishini rivojlantirishda uning ota-onasi, ayniqsa bobosi Salim boboning xizmatlari katta. Ana shunday iste'dodli o'quvchilarni bizning maktabimizga yo'naltirgan bunday oilalarga musiqa maktabi jamoasi nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Va konsertimizni boshlaymiz. Bolalar valsi Doni Zokirov musiqasi skripkada ijro etadi 2-sinf o'quvchisi Shirina Bono Salimova. Marhamat, tinglab tomosha qiling.
qarangki, mana ota-onalar bilan ustozlar orasida shunaqangi hamkorlik bo'lsa, qanaqangi natijalarga erishsak bo'lar ekan. Salma qizimiz, Salma bo'g'ini qizimiz 1 yil bo'ldi maktabimizga kelib. Shirna bo'g'ini qizimiz 1 yil bo'ldi o'qishga kelganlarga bu 2-chi o'quv yilimizni 1 oy o'tdi. Bu degan 1 yillik mehnat. Bu yerda albatta birinchi o'rinda ustozimizni mehnatlari. Rustam Hojiyev, sizga rahmat. Bunaqa konsertlarni ko'p tashkil qilyapsiz. Bundan keyin ham Allohdan kuch so'raymiz. Hamisha shunaqa bo'ling. Shirna bo'g'ini qizimizga keladigan bo'lsak, mana bu iqtidor, ota-onalar bilan hamkorlik, bobojonlar bu yerda ko'rinmayaptilar bugun. Har kuni shu yerda edi, nimadir sabab, kishi bir sababi sal nozikroq bo'lsa kerak, kela olmadilar. Hammalarga ota-onalar sizga ham rahmat. Ustoz sizga rahmat. Shirna bo'g'ini qizimiz sizga eng katta rahmat sizga. Bir soat davomida shuncha tomoshabinni saqlab zo'r reportaj tanlangan, mazza qilib hammamiz dam oldik. Nasib bo'lsa endi bu konsertlarni tilab qolamiz. O'zbekistonimizning katta sahnalarida, xalqaro sahnalarda shu Shirna bo'g'ini qizimizning konsertlarini nasib bo'lsa ko'rish hammamizga nasib qilsin. Ustozga sog' salomatlik, ota-onalarga kuch-quvvat. Sog' bo'ling, hammangizga rahmat. Assalomu alaykum. Rustam aka, tabriklaymiz. Ana u qizimiz bordi skripkachi bir chiroyli konsert bergandi. Mana bugun ikkinchi yana bir maktabimizdagi ajoyib bir vulqonday otilib chiqqan qizimizni konsertini tomosha qildik. Biz televizorda juda ko'p sahnalarda ko'rib shunday bir havas qilardik. Mana sivilizatsiya, o'sish shu bizani maktabimizga yetib kelgandan Shirinaxon qizimiz bugun yakaxon konsertlarini qo'ydilar. Boshqalarini bilmaymiz, biz ham maza qilib tomosha qildik. Bu uchun birinchi navbatda ham ustoziga, ham oyjonlariga, bobojonlariga kattakon rahmat. Doimo sog' bo'ling, ishlaringizga omad, sog'lik, salomatlik. Bobojon boshlariga sog' bo'lsinlar. Hamma bobolarimiz ham mana shu san'atni iste'dodni, qobiliyatni his qilib mana shu maktabimizga bu o'qituvchilardan ko'p keladilar. Rahmat deymiz boboga. Bobo bu qizimizni shunaqangi bir zo'r muvaffaqiyatga, ajoyib san'atkor, ajoyib cholg'uvchi bo'lib yetishishiga 80% bobojonning ishtiroklari. Mana shuncha qarib 30 km, 25 km joydan kelib bizning maktabimizga odamiga tushib, yana Rustam aka ustozimizga tushib yaxshi konsert qo'ydilar, bu uchun rahmat aytamiz. Mana ikkinchi yana bir skripkachi qizimiz paydo bo'libdi, biz shundan xursandmiz. Biz doimo tabriklab bu kishiga oq yo'l omad tilaymiz. Rustam akamizga ham ishlariga omad, o'zlariga sog'lik, salomatlik. Bugungi kun siz uchun juda bir baxtli kun. Mana des. Mana qarang, savolat qilib o'tiribdilar. Kastenburgni qarang, bir qarsa Kastenburg uchun. Sog' salomat bo'ling. Mana maktabimiz sardori hozir qizimizni chiroyli qilib ustozini tabriklaydilar. So'z navbati Murodjon sizga. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli o'quvchilar, hurmatli ustozlar, hurmatimizning maktabimiz mehmonlari. Konsert yoqdimi hammaga? Hammalarga kattakon rahmat. Kelib olqishlab. Bu ham mani o'quvchim. Bu nima qilmanglar, bunga ham ozgina bo'lsa ham mani nima o'tgan. Ha, salgina bo'lsa ham o'sha mehnat qilganmiz bunga. Hammalarga kattakon rahmat, singlim. Yana bir bor tabriklaymiz, ustoz. Bu mehnatingizni Xudo xolasa bundan ham katta kattakon sahnalarga ko'rish nasib bo'lsin. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, arzimagan bitta sovg'amiz bor. Rahmat. Assalomu alaykum. Avvalambor hammalaringizga, shu maktab jamoasiga mingdan ming rahmat. Borlariga shukr ustozlarni. Hamisha bor bo'lib yursinlar. Farzandlarimizni baxtiga, kelajak baxtiga ilohim hammalaringiz bor bo'linglar. Rahmat sizlarga yana bir bor. Rahmat. Shuning bilan bugungi konsertimizni yakunlaymiz. Rahmat hammalarga.